hayatım. Tug'ilgan kunga borishdan oyimdan ruxsat oling. Seni tiling chiqib qoptimi? Bor darsingni qil. Ertalab kelganingda og'zingdan spirt va tamaki hidi keladi. Singling bor. Unga qanday o'rnak bo'lyapsan? Opa, siz bilmaysiz, oyim sizni ertalab kecham kutib boshlari aylanib yiqilib tushdilar. Yolg'iz boshim bilan sizlarni katta qildim. Sizlar omon bo'lsanglar, orqamda qolsanglar bo'ldi. Men o'z mashinamni sotmoqchi emas edim. Menga pul juda ham zar. To'y boshlab qo'yganman. Endi nima qildim? Nima qilaman? Ey, telefon, telefon. Qo'ng'iroq qilish kerak, telefon, telefon. Nomer qani edi? Maryam. Qancha kerak o'zi? Summa katta, ancha katta. O'shanga qo'lingizdan qancha kelsa, shu o'zim yaqinlarimdan, do'stlarimdan so'rab yuribman. Yo pulni topasan, yer tegidan bo'lsa ham. Yoki mashinani topasan. 15 ming? Ha? Qanaqa 15 ming? Meni mashinam hali yangi-ku. Qachon oxirgi marta bozorga tushgansiz? Ha, bozorga tushmadim hali. Tushunarli. Siz oldin bozorga tushing. Narx-navolarni ko'ring. Keyin bizga qo'ng'iroq qiling. Olib sotarni erkagi ham, ayoli ham bir xil bo'lar ekan. Biznesda ayol erkakning farqi yo'q. Agar mashinani sotsam, pulini to'liq berasizlar. Yomon yerga urvordi-yu. Hayotim. Jamshid. Yaxshimisan? Yaxshimisan o'zing? Ilohim. Allohu akbar. Tuzumsan o'rta? Yaxshimisan? Telefoningni men ko'tarmaysan o'rta? Ha, do'stim, band edim. Ko'ryapsan-ku shuncha ishlarim bor. Xullas, akam esingda bo'lsa Qozog'istonga ketuvdilar. Tenderda ishtirok etishga. Xabarim bor. Hammasi yaxshi ketayotgandi. Ha? Kimgadir aralashdilarmi? Kimdir dushmanlik qildimi? Qumor o'ynab yutqizib qo'ydi. Qumorda? Akang qumor o'ynamasdi-ku. Men ham shunga hayronmanda. Keyin qanaqadir qozoq telefon qildi. Senga muammo bo'ladi, pul bermasang deyapti. A, qancha yutqizibdi? 250 ming dollar. 250 ming dollar? Ha. O'ylab gapiryapsanmi? A, qumorda ham shuncha pul yutqizar ekanmi? A, kazinoda o'ynagan durda. Men ham shunga hayronmanda, o'rta. Yaxshi ish bo'lmapti. O'shanga o'rta meni muammoim katta. Senga esingda bo'lsa pul olib beruvdim. Akam bilan esingdami? Ha, esimda. O'sha pulni xullas qaytarib bersang. Do'stim, u pulni Anvarni o'zi akang kelgandan keyin beraman deyapti. Anvaring kim u? Menga qarab, pulni men senga bergim. Qayerdan paydo bo'lib qoldi Anvaring? Anvar, biznes sherigim bor-ku. Qanaqa sherik? Men pulni senga berganman. Ha, yo, bilaman, do'stim. Noto'g'ri tushunma. Hamma narsaga pul tikib qo'yganmiz. Meni qo'limda pul yo'q. Meni qo'limda pul turmaydi. Xullas, bermoqchimassan, to'g'rimi? Yo, o'rta, sen to'g'ri tushun. Sen hozir dabdurustdan kelib mendan pul so'rayapsan. Hamma pulni tikib qo'yganmiz. Pulni hammasi Anvarda turadi. Anvar hal qilib beraman deyapti. Akasi kelsin, kelgandan keyin beraman. Menga qara, qayerdan paydo bo'lib qoldi sheriklaring, tushunmayapman. Shuncha pulni qayerdan topib beraman? Xullas, bermoqchi emassan, to'g'rimi? Yo'q, o'rtoq, sen noto'g'ri tushunyapsan. Akang kelsin, Anvarni o'zi beradi. Tushunsang-chi, do'stim, pul beramiz. Hamma pul Anvarda turadi. Hozir hamma pulni shu yerga ketdik. Men seni Anvar degan tanishingni tanimayman. Men seni taniyman.
Pulni men seni qo'lingga berganman. U seni sherigingni tanimayman. Yana bir marta aytayapman. Tushungan, do'stim. Biznes sherigim bilan ishlaganman bu narsalarni hammasini. Xullas, meni boshimga muammo tushdi-da. Akam seni biznesingni boshlash uchun boshlashdan oldin hech qanaqa muammosiz qo'lingga pul bergan. Menga qara. Hali. Hali sen bilan gaplashamiz. Qarab tur. To'xta, to'xta do'stim. Alo. Alo. Salam aleykum. Aleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Yaxşı, rahmat. Anu, Malibu masalası bu işi qilayotgandim. Sotaman dedim ku. Ha ha, tanıdım. Sizlar aytgan narxga roziman. Ha, biz ofisdamiz. Keling, Umidjon chiqib kutib oladilar. Kechaga aytgan manzildami? Ha, o'sha yerda. Hozir ketyapman mana. Aka, kutirib qo'ymadimmi? Men aytgan joylarga bordingmi? Bordim. Xo'sh, xullas, bugun ularni kechgacha kuzatishimiz kerak. Xo'p. Harakatni yana ham kuchaytiramiz, tushunarlimi? Hormayli yigitlar. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi xizmatlar bilan? Hammasi yaxshimi? Xo'sh, xizmat. Biz jinoyatchilarni qidirib yuribmiz. Jinoyatchilar to'dasini rahbariyatdan buyruq bo'lgan. Qidirib yurgan jinoyatchilarimizni hozir sizga rasmlarini ko'rsataman. Yaxshilab ko'rib oling. Agar yigitlarni ko'rsangiz, iloji boricha xabar beringlar. Bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Maylimi? Xo'p. Ha! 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 Cha! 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 Chempionlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Qalaysizlar? Ismingiz nima? Yaxshi, Zo'rbek. Qanchadan beri shug'ullanasizlar sport bilan? Yildan beri. Barakalla, barakalla. Qani bir ko'rsatinglarchi mahoratingizni, keyin men sizlarga ko'rsataman. Barakalla, barakalla. Mana endi men sizlarga ko'rsataman zarbani, qanaqa to'g'ri tepish kerakligini. Qani ke, o'sha sen ko'z o'ynagin mushatdi. Men sizlarga hozir ko'rsataman zarba qanaqa bo'lishini.
Her doğum itibar rakibilerine kuzide buluş gerek. Yani rakibi hiç kaçan kuzdan kaçırış gerekmez. E koyu lege. Hani bir yerçi? Ma. Trenirovkanı toxtatmayla, çünarlı mı? Trenirovkada bu qiyinçilikler boladı. Toxtamasdan mehnat qilish kerak. Çünarlı mı? Çempion boladigan, vatan bayrog'ini ko'klarga ko'taradigan sportchi bo'linglar. Çünarlı mı? Xo'p. Barakalla. Rahmat ustoz. Bo'pti chempionlar. O'zi ham yomon tepdingiz aka. Qolmasin mehnat. Aka, ozgina dam olsagan bo'lardi. Kunamiz ketib ketdi. Menga qara, qanaqa dam olish? Sen bilan men ishimizda dam olish degan narsani esdan chiqarib yuborishimiz kerak. Tushunarlimi? Sen bilan menga vatanimiz, o'zimizni kasbimizni ishonib topshirib qo'yishgan. Biz buni oqlashimiz kerak. Sen bilan men dam olsak, kechagi o'shiga marazlar bilgan ishini qiladi. Tushundingmi? Hali dam oladigan vaqt keladi. Ketdik. Kechagi Malibu'ning egasi kelyapti. Xo'p. Mashinasini yaxshilab tekshir. Biron bir aybi borga o'xshayapti. Aybi bo'lmasa, topamizda. Xudo xohlasa, 12 minggacha narxini tushiramiz. Yo'g'e. Mana ko'rasiz. Yaxshi. Bo'pti, men kutib olay. Yaxshi. Salom alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Marhamat, o'tiring. Nima ichasiz? Choy, kofe, sok? Yo'q, hech nima kerak emas. Rahmat. Mashinani kechagi narxga sotishga qaror qildim. Internetdan xabaringiz yo'qmi? Hamma yo bemalol bo'lib qoldi. Avtosalonlar ochildi. Narxlar tushib ketdi. Bozorda ham mashinalar bemalol bo'lib qoldi. Xabaringiz bordir? Xabarim yo'q. Mashinalarni ko'rdingmi? Kamchilik bormi? Ko'rdim. Kecha yaxshi ko'rmagan ekanman. Qanaqa? To'rtta amortizatorni almashtirish kerak ekan. Uning ustiga kompyuterda ham ishi bor. Oho. Menimcha motorda ham ozgina ishi bo'lsa kerak. Tushunarli. Nima qilamiz? Nech pulga olasizlar? Hozirgi narxni hisobga olganda 12 ming. Undan oshig'ini ko'tarmaydi. 12 ming. Umuman, ola sotar degani noinsof odam bo'lar ekan. Odami boshiga tashvish tushganda yordam berish o'rniga agar muammo bo'lmaganda sizlar nima oldinglarga umuman kelmasdim. Tinchgina bozorga borib sotardim. Pul zaril menga. Sizga o'xshagan xaridorlarni bir kunda nechtasi kelib ketadi? Hammani xohlagan narxini beraversam, bu yerda men nima foyda ko'raman? Ertaga yana narx tushib ketsa-chi? Sizning muammoingiz. Meni nima ishim bor? Xo'p. 1000 tushiringlar, 2000 tushiringlar, 3000 ham tushirasizlarmi? 12 mingga Malibu'ni kim bozorda unaqa narx yo'q-ku? Xohlasangiz, mana shu narx. Bo'lmasam, boshqa joyga borishingiz mumkin. Mayli, beringlar, nima qilish kerak? Mana pasport nusxam. Umidjon, rasmiylashtiring. Xo'p. Mana ruchka. Nima deb yozish kerak? Men ismi familiyangizni yozasiz. O'zimga tegishli bo'lgan. Malibu rusumli avtomashinani davlat raqami bo'lmuş. 798 AASni o'z xohishim bilan 12 ming AQSh dollariga sotishga roziman. Mashinani pulini yarimini hozir, qolganini notarius qilingandan keyin olishga roziman. Tushunmadim. Qanaqa notarius?
xaridamizda. Hamma joyda. Shunaqa. Oldin olasiz yarmini, notariusda qolganini olasiz. U qanaqa yarmi? Jinnimi salasanlar u? O'zingizni bosing. Men senlarga nima dedim? Menga pul zarur, 12 mingga sotaman dedim ku senga. Hozir yarmini beraman deyapsanlar. O'zingni bos. Yarmini hozir, yarmini keyin olasan deyishdi-ku. Ey, menga pul kerak, tushunmayapsanmi? Pul kerak. O'zingizni bosing. Aka, o'zingizni bosing. Xo'p, men senga 12 mingga sotib, yarmini keyin olsam qanaqa bo'ladi? Ahmoqmisan? Kim senga hammasini olsanga? Men senga tilanchi emasman, o'zimni pulimni so'rayapman. Seni toming ketganmi? Nimalar qilyapsan o'zi? Qamalib ketishingdan xabaring bormi? Qamatib yuboraman seni. Alo? Alo? Oye? Ha, qizim? Seyfdan pulni oling-da. Aha. Hozir sizga qo'ng'iroq qilishadi. Aytgan joyiga olib borib bering. Nima? Nega ovozing g'alati bo'lib chiqyapti? Onajon, xavotir olmang. Pulni olib, aytgan joyiga olib borsangiz bo'ldi. Nega o'zing olib ketmayapsan? Meni qo'rqitma, qizim. Onajon, shunaqa bo'lib qoldi. Qaltiramasdan gapir. Aytgan joyga olib borib bersangiz bo'ldi. Sizga telefon qilishadi. Maryam. Maryam. Voy. Voy, toba. Menga pul zarur. Men senga to'g'rilikcha shuncha gapirdim. Men senga hamma dardimni doston qilib o'tiramanmi? Voy, voy xudoim, bu nimasi ekan-a? Voy bolam, nima bo'ldi ya? Nega telefonni olmayapsan? Nega o'chirasan? Voy. Oy, xudoim. Nima qilishim kerak? Kim yordam berishi mumkin? Umidjon. Umidjon yordam berishi mumkin. Alo? Alo, Umidjon, sizmisiz? Alo, assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Umidjon. Labay. Muammo chiqib qolganga o'xshaydi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tinchlik emas, bolam. Maryam. Maryam, muammoga tushib qolganga o'xshaydi. O'zingizni bosib oling. Shoshmasdan gapiring. Qo'ng'iroq qilib, pul olib keling, deyapti. Sizga telefon qilishadi. O'zingiz o'sha pulni olib borib bering, deyapti. O'zini ishi bo'yichami? Pulni olib boring, deyaptimi? Oldin unaqa demagan-a? Hech qachon bunaqa demagan. O'zi kelib pullarni olib ketardi, Umidjon. Bir narsa bo'lganga o'xshaydi. Ko'nglim sezib turibdi, Umidjon. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Men aytgan joyga borib, uchrashuv joyini borib belgilaysiz. Pulni olishi bilan ularni qo'lga tushiramiz. Menga qo'ng'iroq qiling ko'chaga chiqib. Xavotir olmang. Men yoningizda bo'laman. Siz men aytganim qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir, Umidjon, hozir. Xo'p, hozir. Hozir. Doimiy. Thank you.
Alo. Alo. Umidjon. Alo, keldiniz mi? Ha, geldim. Hayırda turibsiz? Şu yerde ben. Pullarning hammasini oldingizmi? Ha. Joyingizda tumallamay turing. Men hozir boraman. Kutaman. Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xavotir olmang. Hammasi yaxshi. Biz kuzatuvdamiz. Hozir oldingizga keladi. Hech narsani bildirmasdan aytgan narsasini berasiz. Ortiqcha gap so'z gapirmang. Xo'p. Tushundingizmi? Bildirib qo'yasiz. Biz kuzatuvdamiz. Xo'p. Xo'p qoling. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, keldim. Qayerdasiz? Men shu yerda turibman. Chap tarafda bozor. Shu yerda turibman. Qo'lingizni ko'taringchi. Mana ko'tardim. Mana ko'ryapsizmi? Ko'rdim. A? Qayerdasiz? Shu yerdaman, shu yerdaman. A? Mana. A, bo'ldi, ko'rdim. Nima qilay? Nima qilay? Oldingizga boraymi yoki o'zingiz kelasizmi? O'zim boraman. Xo'p. Ha, xo'p. Qani shoshmachigicha? Sanli. Qo'lingizni tutar. Xo'p, tanishtiraman. Qani tomonga yurchi? Ey, nima kerak sizlarga? Ha, o'tir, o'tir, hozir tushuntiramiz. Qo'l qo'ydim. Berchi. Menga qara uka. Sen qonun oldida bu jinoyatga aralashib qolganing uchun javob berib qamalib ketishingdan xabaring bormi? O, menga qara. Onaxondan pul olayotganingda nima uchun pul olganingni bilasanmi? Yo, bilmayman. Nimaga so'ramaysan? Yechma buni. Yech. Bo'l tezroq. Bo'l tezroq. Mana. Yech, yech. Meni yaxshilab eshitib ol. Men sen bilan bunaqa bo'lishini xohlamagandim. O'zing sababchisan. Umid! Umid! Tur! Nima bo'ldi? O'lib qolma, Umid! Nima bo'ldi? Och ko'zingni! Hozir o'zingga keldingmi? O'zingga kel. Tur, boshingni ko'tar. Yaxshimisan, Umid? Tinchlikmisan? Dur. Nima bo'ldi? Dur. Bo'ldi, qutuldik. Nima bo'ldi? Keyin men ko'raman. Dur, dur. Dur sekin. Yaxshi. Keyin o'tirib olasan. Salom, o'rtoq boshliq. Buni tushuntirish xati qana? Mana. Buni yopinglar. Jinoyat qidiruv guruhi voqea joyiga tez yetib borishimiz kerak. Tushunarlimi? Tushunarli. U bilan boshqacha gaplashamiz. Meni qaysi aybim uchun? Ey! Nima qildim? O, menga qara. Qaysi jinoyatchi shu paytgacha qilgan aybini tan olgan, endi sen olasan. Men hech narsa qilmadim. O'rtog'im iltimos qildi. Hech narsa qilmadim? Tanimagan ayoldan borib pul olasan-u?
Hali işnese kımadı mı? Yapıyorlar bunu. Hop böyledi. Çünerli. Miyen... Hazır. Mümkün emas. Maryam! Keldiniz mi? Bu meni yordamchi, bunga tegmanglar. Men bilan birga ishlaydi. Ichkariga olib kiringlar. Qani shu. Umid aka. Yaxshisan. O'zingni bos. Keldiniz mi? Qani yur ichkariga. Umidjon, sen yaxshimisan? Yaxshi. Akajon, yaxshi yapsiz keldingiz. Bo'lgan voqeani bir boshdan tushuntirib beraman. Nima bo'ldi? Ofisimizga keldi. O'sha Jamshid. O'sha Jamshid qildi hammasini. Ofisda o'tirgan joyda telefon qildi. Ofis adresini aytdim. Yetib keldi. Hop. Keldi. 12 ming dollarga kelishdik. O'zingiz bilasiz, mening ishim shundan iborat. Hozir internetda narxi tushib ketganini aytdim unga. 12 ming dollarga kelishdik. U rozi bo'ldi. 6 ming dollarni hozir beraman. 6 ming dollarni keyin notariusdan keyin olasan dedim. Birdaniga tutaqib ketdi. Nimalar bo'lganini bilmay qoldim. Ovozingni balandlatsang o'ldiraman deb qo'rqitdi meni. Pul bermasang o'ldiraman, pul talab qilib turib oldi. Xoz topib bermasang so'yib tashlayman deb pichoq o'qtaldi menga. Majbur bo'lib onamga telefon qildim. Xo'p. Tushunarli. O'rta boshliq. Bunaqa jinoyatchilar oldindan puxta reja tuzib jinoyatga qo'l uradi. Qanaqa mashina edi? Qanaqa mashinaga kelishuvdinglar? Malibu, qora Malibu. Qora Malibu? Birmi, ikkimi? Bir. Davlat raqami nechchi edi? Davlat raqami? Ha. Ana yerda pasport nusxasi bor. Davlat raqami, telefon raqami hammasi yozilgan. Mana bu manzil bo'yicha qidiruv e'lon qilasan. Akajon, onamdan xabar oldingizmi? Onam holi nima kechdi? Gaplashdingizmi? Xolam yaxshilar, xavotir olma. Xolam qo'ng'iroq qildilar. Vaziyatni menga bir boshdan tushuntirib berdilar. Biz vaziyatni baholab, uchrashuv belgilangan joyga borib, uni sherigini ushladik. Bo'lgan voqeani oqqizmay, tomizmay, to'liq yolg'on aralashtirmasdan yozasan. Tushunarlimi? Tushunarli. Nima narsani olib ketib qoldi? Nima tilli taqinchog'ingni oldi? Qanaqa qiymatga ega, qancha pulingni oldi? Hamma ma'lumotni yozgin, tushundingmi? Xo'p. Biz bo'lmasa bir maslahatlashamiz-da. Sen bularni tushuntirish xatini olgin. Tushunarlimi? Xo'p. Jinoyat jazosiz qolmaydi. Qonun doirasida gaplashamiz. Ota-ona bilan maslahatlashmay, onaizorni dilini og'ritib, yig'latgan farzandlarni ishida baraka bo'lmaydi. Farog'atda tinch totuv, fayzu barokatlarga to'lib, yuzlarida nur taralib turgan insonlar halol mehnat qilib, birovlarni haqqini yemagan odamlardir. Mehribon onalaringizni roziligini olib ish qiling. Agarda ishimda unum, fayz baraka bo'lsin desangiz.